Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Xo'p, Tarretto nima bo'ldi? Volga proyektingiz nima? To'xtab qoldi deyotgan akalar uchun. To'xtab qolmadi, men o'zim safardaligim uchun ozgina vaqt kela olmay qoldim. Xo'p, Habibullohga diskan dodasini taqishimiz kerak. Amerikanski bo'lishi kerak. Original bo'lishi kerak. Snobdokki mashinalarga o'xshagan bo'lishi kerak. Dudim, Habibulloh menga 5000 dollarga diskka topib qo'ydi. Lekin men 5000 ga olmadim, chunki Volgani o'zini 3500 dollarga olganman. Xo'p, ko'rishingiz mumkin. Diskani dumalog'i. Ana ne'matlar aytadi-yu, diskani dumalog'i deydi-yu. Toza amerikanski diskka. Tak, mana blok ichiga kirgan i ko'rishingiz mumkin, alohida-alohida kesti granitda qotgan, ya'ni buni o'zi alohida yechiladi. Orqa tarafidan chiqadi. Ko'rasizlarmi, orqa tarafi oq, oldi tarafi nikkel. Demak, mana alohida yechib ajraladi. Diskani o'zini Amerikadan zakaz qilib olib keltirsangiz, sizlarga taxminan 5000 dollarga keladi. Lekin men buni arzonga oldim. Tukamda bor ekan, arzonroqga berdi. Endi rangini o'zgartiramiz buni. Yo o'rtasini qora yoki nikkel qilamiz. Tak, cheti nikkel qovuradi. Tak, balonga qisqacha e'tibor berasizlar. Bu balonda deyarli Toshkentda yo'q. Asosan sportkarlarga taqiladi. 22 razmer Michelin Pilot Sport Tour S modeli. Faqatgina sportivniy mashinalar uchun chiqqan balon. 4 ta balon yangi taqaman desangiz 2000 dollar. Xullas, diskka balon yangi olaman desanglar, bu ham yangi pastik, ko'rasizlar, tuklari turibdi hali, ko'rishingiz mumkin. Bu balonimiz 4tasi 2000 dollarga keladi. Diskka balon u yoq bu yoq xullas bir 8000 dollardan oshsa kerak. Bizga endi unaqa narxga tushmadi. Habibulloh balonni pazarga yotdi. Diskkani ko'rdinglar, BU olganman, lekin holati zo'r. Endi tak, mashinamizga kelamiz. Tak, mashinani xadovoy chasti originalni qilib yig'ilyapti. Lexus LS polniy xadovoy. Полный мотор, орқа задний мост, амортизаторлари, ҳама нарсаси заводской қилиб қўйилди. Хўп, кўришингиз мумкин балонни туришини, мана мана шундай ҳолатда туради, бу яққа чиқиб туради азгина. Сабаби, мана бу ерда крилолари кесилиб, алоҳида яна жабра қилиб чиқарилади. Коттароқ кўринади, биласизлар, спортивный мошиналарда ёнига алоҳида крило чиққан бўлади. Энди уни кўрамиз, балки мисол учун ану японский стиль қилиб устидан болгакка қиламиз. Balkim o'zini ulab olamiz. Uni keyin kassapravka borganimizda hal bo'ladi. Kassapravka borgan paytimizda yana mashinani 30 santimetrga uzaytiramiz. O'rtasidan kesib 30 santimetrga uzaytiramiz. Shunda eshiklari ham uzun bo'ladi. Chunki o'zi bunaqa kupelarda eshigi katta bo'lishi kerak. Buni eshigi kichkina bo'lib qolgan. Orqa taraflari olib tashlanadi. Ta, hozir ko'rishingiz mumkin mana. Orqa polni kesib tashlangan. Tak, mana buni ko'rishingiz mumkin. Amortizatorning sistemasi qo'yganmiz. Volga haydaganlar bilishadi, resorni sistema bo'ladi. Biz hozir resorni olib tashadik. Ko'rishingiz mumkin, mana bitta balka qilib, amortizator qotadigan joylarini svarka qilib qilingan. Usulit qilinyapti hozir. Dopalnitelni yana profilga qo'yib, usulit qilinyapti, chunki bunda liboy payt drift qilishi mumkin. Ya'ni hozirgi bu hadovoy bilan bemalol professional driftga chiqsa bo'ladi. Yana bitta narsasiga e'tibor berishingiz bo'ladi. Bu aynan balkalari o'zi Lexusda necha gradus qishib turgan bo'lsa, xuddi shu gradusda qishaytirilgan. Xullas, hammasi zavodskoyda joyiga tushyapti. Tak, endi qisqacha ichiga kiramiz. Bu tarafida teydi bo'lgan ishlarni ko'rsataman sizlarga. Xo'p, Kayabos. Xo'p, ko'rishingiz mumkin. Tak, bu yerda mana xadovlar polniy qilinganligi uchun bu yerda rushnoy. Rushnoylar ham hammasi elektrikskiy bo'ladi. Tak, endi bu yo tarafiga ahamiyat beramiz. Ko'rasizlar mana. Polniy mana bu zadni most ushlab turadigan, qotadigan balkalari hammasi zavodskoy joyiga qilingan. Xo'p, tepa tarafida polniy usulit qilib, o'zini ramasiga o'tkazilyapti. Mana oldi tarafi ham, bu yo orqa tarafi ham hammasi o'zini ramasiga o'tkazilyapti. Shu yana usulit qilinyapti. Bu aytganimda ertaga liboy payt drift qilgan paytimda mashina narsa chida berishi uchun. Tak, ko'rdinglar, amortizator sistema xudo xolisi ABS-larni ham ishlatishga harakat qilamiz bu narsani. Yana bitta narsaga ahamiyat beringlar. Zadni most o'sha tarafdan kelib oldiga ulanadi. Oldida o'zini motori, ya'ni Lexus LS o'nta turibdi, ochib ko'rsataman. Mana shu to'g'ri o'zini anu nima deydi, o'rtada ulaydiganini. Aka nima deydi, o'rtada ulaydiganini kardan. Kardanlar bilan hammasi bilan zavodskoy bo'ladi. Chiqamiz, hozir mana tepasini ko'rsatamiz. Xo'p, mana bu svarkalarga, choklarga ahamiyat qilmay turasizlar. Bu yana darabotga qilinadi. Ya'ni usulit qilib turib, chaqlab, keyin uni ustidan Gravitex sepib, hammasi zavodskoy deb bo'ladi, xudo xolisi.
Так, endi motor. Hop, korobka. Korobkasi 6 tali bo'ladi, 6 skorostli bo'ladi. Так, Lexus 430 3UZ, ya'ni 3UZ. Mana mana shu motor. Так, 8 silindrli 285 ta ot kuchi. Maxluq xullas, ko'rishingiz mumkin, V-obrazli motor. Benzinni ham ichadi lekin bu. Javonaqa gelikdagi ko'p yemaydi-yu, lekin normalni rasot qiladi. Так, ko'rishingiz mumkin, 1 2 3 4. 4 ta bu yoqda, 4 ta bu yoqda. Umumiy hisobda 8 silindrli. Так, buni men turbinali variantini olmoqchi edim, lekin bilasizlar, turbina ko'p buziladi. Unga endi spirt qo'shish kerak, yana nimadirlar qo'shish kerak. Shuning uchun men mana shu atmosferli motorni qo'yishga qaror qildim, shu buzilmasligi uchun. Hamma narsasi zavodskoyda joyiga tushadi, xudo xolisa. Mana motorimiz bo'tga joylanadi. Polni mana puchok provodalarini sekin uchun qo'yilyapti. Так, oldi xadovoyi Volga ham oxirgi chiqqan modeli bor-ku. 3111 midi? Ana o'sha 3111 ki qo'yildi. Xo'p, gidravlikasi ana Volganiki qo'yildi. Ya'ni Cadillac deydimi? Ana o'sha Cadillac qo'yildi. Ya'ni gidravlikka Cadillac, i bu yo oldi taraflari ham polni hammasi ertaga bolgarka bilan shukurki qilib, top-toza qilib, hamma kraskalarni yangi sepib, keyin motorni ustunovka qilamiz. Xullas, hozircha Volgamizni shunaqa holatda, ko'pchilik so'raganligi uchun video qo'yamiz. Asosiysi, так, ha, aytgancha oldingi safar zavod bo'lib yurib ko'rdim mashinada, esingizda bo'lsa, u motorimizni brak chiqib qoldi. Hozir bunga kam yurgan Lexusni motorini olib keltirdi. Oldingisi ham xuddi shunaqa edi. Bu menimcha probegi ko'p edi i anaqa edi u. 5 ta silindrli. Xullas, hozircha shunaqa, xudo xolisa, aka qachon bitadi shunda bu mashina? Qachon bitadi bu? Savol berishyapti-da, aka qachon bitadi deyshyapti. Siz mana polni xadovoy motor qilib, zavod qilib yurgandan keyin bu katsapravka ketadi. Qolmiz-a dotlar. Xullas, ozgina cho'zilib ketdi, chunki oldin iminni shunaqa preg qilishmagan ekan. Bunaqa narsalar yasashmagan, shuning uchun ozgina vaqt o'tdi i eskisi, mana eskisini olib ko'rishimiz mumkin. Bu ikkinchi nima zadniy most bo'ldi-da. Uchinchisi mana ham zadniy most qo'yilgan. Mana shu bu Volvani zadniy most edi. Buni xullas qo'yib ko'rdi. Bu Lexusni motori bilan chiqishmadi. O'shaning uchun hozir Lexusni o'zini motori, o'zini xadovoyi, o'zini zadniy mosti i o'zini orqa reduktorlari bilan qo'yamiz. Xullas, mashinamiz shu turibdi, Toshkentda yig'ilyapti. Inshaalloh bitgandan keyin, xudo xolisa, Namangan ketadi. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib turinglar, inshaalloh yana ish jarayonlaridan qo'yib boramiz. Motorni qo'yib, zavod qilib, xudo xolisa drift qilayotgan paytimda o'shanda yana bitta video qilaman. Undan keyin kassapravka mashinani kesishga ketadi. Kuzatib boringlar.